assalomu alaykum do'stlar bugungi darsda sizlar bilan beta ikki gs proteli adrenergik reseptor lokalizatsiyasi va undagi effektlarni ko'rib chiqamiz beta bettakaadrin retseptor dastlab bronxlarni silliq muskullardagini ko'ramiz bronx silliq muskullarida mavjud bo'lib bronxi dilatatsiyaga sababchi bo'ladi ya'ni bronx silliq muskullarida bizda do'stlar beta betta kadrin retseptor bor ya'ni traxeya va bronxlar silliq muskullarida va uni katixonaminlardan adrenalingina qo'zg'ata oladi ya'ni simpatik nerv sistemasi ishga tushgan paytda adrenal medula stimullanib qonga adrenalin chiqarib beradi bu adrenalin qay tarzda chiqishini qanaqa reaksiyalarda o'zini namoyon qilishini ko'rib o'tdik avvalgi darslarda shuning uchun hozir batafsil to'xtalmaymiz adrenalin barcha adrena reseptorlarni qo'zg'atish xususiyatiga ega shu qatori shu beta ikki adrenal reseptorlarni ham qo'zg'atadi va bedaarreseptorlar birinchidan traxeya va bronxlardagi silliq muskulla bo'lganligi uchun silliq muskulda bo'lganligi uchun ikkinchidan gs proteinli bo'lganligi uchun bizda bronxeltator ya'ni bronx silliq muskullarini relaksatsiya qiluvchi ta'sir ko'rsatadi ya'ni bronx silliq muskullarida bizda do'stlar lotatsiyaga sababchi bo'lib nafas olishni yengillashtiradi buni uh, fight or flight uchun ahamiyati bor do'stlar ya'ni fight or flight uchun ahamiyatli reaksiyalarni yozib ketamiz va oxirida bitta zo'r qilib tahlil qilamiz bu yerga yozaylik mana fight or flight ur yoki qoch reaksiyasi ekstremal holatda birinchisini aytdik bronx bu kerak bo'ladi do'stlar oxirida oh, tushuntiraman ho'p ikkinchi effekt do'stlar ko'rib turibmiz kardiomesetlarda betta bir betta ikki va sinatrial tugunda ham betta bir retseptorlari mavjud bo'lib uni qo'zg'alishi ya'ni adrenalin tomonidan betta bir ad ad adrenalin tomonidan ham betta birni ham betta ikkini noradrenalin tomonidan faqatgina o'sha betta birni qo'zg'alishi yurakda shu musbat inotrop musbat xronotrop va musbat dromotrop effektga olib keladi ya'ni ikkinchi effekti do'stlar bizda yurak kuchayishi yurak ishi kuchayishi keyingi effektga kelamiz do'stlar koronar tomirlarda koronar tomirlarda ko'rib turibsizlar mana koronar tomirlar bu yerda ko'rsatilgan va u yerda betta kadrni aina reseptor turibdi u yerdagi kadrni reseptor gs proteinli bo'lganligi uchun va u silliq muskulda joylashganligi uchun vaga sababchi bo'ladi do'stlar ya'ni yurak muskuliga qon kelishini yaxshilab beradi uchinchi effekt koronar tomir vazodilatatsiyasi tomir vaze delotatsiyasi keyingi effektga o'tishdan oldin yurakdagi betta birga kardi betta bir betta ikkini ishini bitta eslab olamiz ular js proteinli bo'ladi lekin muskulni qisqartiruvchi ta'sir ko'rsatadi bunga sabab bu js proteli retseptorlarni kardi yr ya'ni reanodi retseptorlar bilan ishlashi hisoblanadi da, avvalgi darslarda va gs proteinli retseptorlar metabolizmi vlogida bu haqda tushuntirilgan tshunmasnsiz ko'rib olasiz keyingi effekt do'stlar sirik pufagi devorida sirik pufagi devorida do'stlar mana bu joyda parasimpatik nerv sistemasi tomonidan qo'zg'aladigan m 3 mavjud simpatik nerv sistemasi tomonidan qo'zg'aladigan beta ikki va beta uch mavjud bu yerdagi m uch gq bo'lganligi uchun parasimpatik nerv sistemasi dyurezni nima qiladi diurezni Diu oshiradi ya'ni bosim yuzaga keladi muskul qisqarib siydikka bosim yuzaga kelishi natijasida siydik tashqariga chiqib ketadi endi bu simpatik nerv sistemasi ta'sirida Beti iki, beti şe, Nabarod, yani, yer bu yerdagi betta ikki betta uch protenli retseptorlar qo'zg'alganda ular gs protenli bo'lganligi uchun relaksatsiya yuzaga keladi aksincha teskari machasiga bo'shashish sodir bo'ladi bunda hech qanday bosim yuzaga kelmaydi наоборот siydik tutilishi yuzaga keladi mana bu joyda ya'ni diure nima bo'ladi nerv simpa ta'sirida kamayadi bu albatta uni betta ikki betta uch adr retseptorni slashga bog'liq keyingi effekt do'stlar GIT, gastrointestinal trakt silliq muskulida mana ko'rib turibsizlar do'stlar bu yerda ko'pgina silliq muskullar keltirilgan oshqozon va ichak devori bo'lib aynan o'sha silliq muskullarni devorida buyerda kadr reseptor bo'lganligi uchun va u gsproteni bo'lib aynan o'sha silliq muskulda bo'lganligi uchun kalsiyni kamayishiga va bo'shasishiga silliq muskul bo'shasishiga olib keladi xuddi burun silliq muskullarni bo'shashtirgani kabi va shu tariqa gastrointestinal trakt ishini pasaytiradi keyingi effekt do'stlar bu bachadon devoridagi effekt mana bachadon devori ko'rib turibsizlar falopion tub ya'ni falopinlari tuxumdon qin va hokazo xullas bu yerda bachadon devori turibdi aynan mana shu bachadon devorida do'stlar buyetda ikki bu yetta uch adrena reseptorlar bo'lib ularni qisqa uh, ularni stimullanishi bachadon devorini relaksatsiyasiga olib keladi relax bachadon devori bo'shashadi bu qanday effekt deyiladi do'stlar avvalgi darslarda ko'rib o'tdik tokolitik ya'ni erta tug'ishga qarshi effekt hisoblanadi e aynan shu retseptorlarni ayniqsa betiretseptorlarni stimullovchi dorilardan salbutamol terbutalin fenoterol va hokazo dorilar bor keyingi darslarda dorilarni da o'tamiz aynan shu betta ikkini qo'zg'atib bachadon devor muskulini bo'shashtiradi va homilani qisilishdan yoki erta tug'ilishdan erta dunyoga kelishdan saqlaydi keyingi effekt do'stlar jigarda jigarda breseptorlarni stimullanishi ikkita jarayonda yuzaga chiqishiga sababchi bo'ladi birinchisi glikogendan glyukozani hosil bo'lishi ya'ni glikogen zaxirasini parchalanib glyukoza hosil qilib berishi bu glikogenoliz deyiladi ya'ni bunda glukoza miqdori ortadi qonda glikogen parchalanib va ikkinchisi glukon glyukoza bo'lmagan moddalar alanin glitserin laktat ya'ni sut kislotalaridan glyukoza hosil bo'ladin yani, ikkala holat ham qondagi glyukozani oshirishga qaratilgan ikkala holatda ham bizda qondagi glyukoza miqdorini ortishi kuzatiladi keyingi effekt do'stlar bu sklet muskulida mana ko'rib turibsizlar sklet muskulini o'zida bor va sklet muskulini qon tomiri silliq muskulida bor sklet muskulini o'zida bor sklet muskulini orasidan o'tgan qon tomirda silliq muskulida bor ya'ni yaqinlashtirib ko'radigan bo'lsak do'stlar mana bu qon tomirlar shu qon tomirlarda mana sirkulyar silliq muskullar bo'ladigan bo'lsa shu silliq muskullar membranasida bu yetta bir uzr bu yerda ikki adrenreseptorlar bor va bularni qo'zg'alishi sklet muskuli qon tomirini sklet sklet muskulida qon tomirida qon tomirida vaza delitatsiya chaqiradi vaza deletatsiya chaqiradi <coughs> keyingisi do'stlar sklet muskulini o'zidagi betta ikki bu sklet muskulida o'sha ishga tushgan paytda jesproteli bo'lsa ham lekin reanodi retseptorlar bilan ishlaganligi uchun kalsiyni ortishiga olib keladi vu kalsiyni ortishi sklet o'sha chastota bilan qisqarishi ya'ni treмorga olib keladi qaltirashiga olib keladi tushunarli bo'ldi do'stlar bu tremor va qon uh, tomir vazdlitatsiyasni fitor flaghtga olib qo'yamiz to'rtinchisiga o'zi jigardagi jarayonda ham olsak bo'ladi ya'ni e, jigarda glyukozani oshirib berishi qaysi jarayonlarligi muhim emas muhimi glyukozani oshirib berishi jigar glyukozani oshirib beradi glyukozani oshirib beradi uh, beshinchi holati o'sha sklet muskulida tremor yuzaga kelishi va sklet muskulini qon tomirida skelet muskuli qon tomirida vazadelitatsion effekt yuzaga qon tomirida vazodilatatsiya so'nggi ikkita effektni gaplashganimizdan so'ng biz bir do'stlar fight or flight haqida batafsil bir tahlil olib boramiz oxirgisidan bitta oldingi kipriksimon ya'ni mana bu do'stlar gavhar bilasizlar sin olami bular haqida ancha oldin ham gaplashganmiz mana o'sha kipriksimon tana silyariy badi silyariy badiy ikkita qismdan iborat siliyar ya'ni kipriksimon muskul va kipriksimon epiteli kipriksimon epitelida do'stlar betikadrin reseptorlar mavjud bo'lib uni stimullanishi kipriksmon epiteliydan suyuqlik ajralishiga ge, ya'ni kipriksmon epiteliydan ko'z uchi ko'z ichiga suvsimon suyuqlik ya'ni akuaus aues humor shunaqa deb nomlanadi ingliz adabiyotlarida aques humor ko'z ichiga ko'zda o'sha kameralarni oldingi orqa qismiga suyuqlik ajralishini ta'minlaydi bu ko'z ichi suyuqligi hosil bo'lishidan maqsad do'stlar bosim hosil qilish ma'lum bir bosim hosil qilish bosimdan maqsad nima mə... degan savol tug'iladi bosimdan maqsad shu ko'zni ichida turli xil strukturalar ya'ni birinchi bo'limi masalan shisha silon keyin gavhar keyin o'sha kamali parda va hokazo tuzilmalarini bir me'yorda turishini ta'minlash ya'ni bizda xuddi shu ichki a'zolarimizda ya'ni qorin bo'shlig'ida ichki bosim aynan shu qorin bo'shlig'i a'zolarini ma'lum bir o'zini o'rnida turishini ta'minlashda muhim rol o'ynaganidek ko'z ichidagi bosim ham ko'z ichki tuzilmalarini o'z o'rnida siljib ketmasdan o'z o'rnida turishda juda ham muhim hisoblanadi ha buni unutmanglar do'stlar bu haqida kuizlarda savol ham berilishi mumkin va so'nggi effekt do'stlar pankreatik alfa hujayralar ya'ni pankreasda langergas oroqchalar bo'lib alfa beta delta d de hujayralari bor ulardan alfa hujayralarni vazifasi qonga glyukogon ishlab chiqarish aynan shu alfa hujayralarda do'stlar betta ikki uh, adrenaretsepturi mavjud bo'lib uni stimullanishi glyukoza glukogon sin uh, sintezini oshiradi glyukogon esa o'z navbatida uh, glyukoza sintezini oshirib beradi ya'ni jigardagi haligi ikki xil jarayon orqali glikogenz va glyuko orqali shu ularni shulardagi fermentlarni stimullash stimillash orqaligqondagi glyukoza miqdorini oshirib beradi uh, asosiy effektlar shular edi do'stlar xohlasalarin skrin qilib yuboringlar bu joyda pauza qilib turaman mana endi do'stlar figtor flaghtga qaytsak ham bir qiziq mnemonika mavjud ya'ni bu aynan bu bitta mnemonika minimonikamas har xil qismlar har xil qismlarga bo'lish orqali organizmni ekstremal holatini ifodalab beraman do'stlar bizda do'stlar bitta yurak bor va ikkita o'pka bor to'g'rimi xuddi shuningdek yurakda betta bir adrenaeseptor bor o'pkada ya'ni bronxlar nazarda tutilyapti byetta ikki asosan demak bitta yurakka betta bir ikkita o'pkaga buyetta ikki to'g'ri kelyapti bu bitta mnemonika do'stlar endi bir pnevmonika emas bir jarayonni ifodalash orqali sizlarga bu faytor flightni tushuntirib beraman fiytor flight bu simpatik nerv sistemi. ya'ni simpatik nerv sistemasi tomonidan yuzaga keladigan effekt organizmda qachonki o'sha ekstremal holatga tushib qolganda o'ziga xos ekstremal holatga tushib qolgandagi holati faraz qilaylik do'stlar bizni sher quylayapti sher quylayapti sher quylaganda nima qilish kerak sher quygana albatta qochish kerak qochish kerak bu paytda bizda gipotalamusda stress holati yuzaga keladi stress holati yuzaga keladi biz, biz qochishimiz uchun birinchi o'rinda nima qilishimiz kerak yugurishimiz kerak yugurgan paytda nima bo'ladi muskullarga ko'p energiya kerak bo'ladi ya'ni muskul uchun muskul uchun af kerak bo'ladi yaxshigina atf yuzaga kelishi uchun bizga kislorod kerak bo'ladi ya'ni aerob glyikoriz yoki betokslanish orqali kislorod kerak bo'ladi ko'proq kislorod qabul qilishimiz uchun aynan o'sha stress bizga bronxodelotator effektni yuzaga keltirib beradi bronx delotatsiya paytida biz endi ko'proq kislorod qabul qilamiz va bu kislorod bizga ko'proq atef yetkazib beradi endi ikkinchi holatga qaraylik do'stlar o'sha muskulga endi shu nafas orqali kirgan kislorodni tezroq yetkazib berish kerak bu paytda aynan o'sha yurak ishga tushib tezroq kislorodni yetkazib berishga harakat qiladi ya'ni yurak bizga kislorodni yetkazib beradi qonni kuchliroq haydash orqali muskullarimizga kislorodni yetkazib beradi do'stlar endi do'stlar keyingi effektni qarasak yurak o'zi tez ishlayapti yurak tez ishlayotgan paytda yurakni o'zini ham kislorodga ehtiyoji ortadi do'stlar chunki yurakni o'zini qisqarishi uchun ham atef kerak o'ziga atef yetarli bo'lishi uchun ham u yerda kislorod yetarli bo'lishi kerak shu paytda koronar qon tomirlari vaа holatga uchrashi kerak chunki yurakka ham kislorod yaxshi kelishi kerak o'sha stress ya'ni simpatik nerv sistemasi aktivlanishi orqali bizda shu effektni ham yuzaga keltirib beradi ya'ni qaysi retseptlar orqali ishga tushishini ko'rdik bularni branx delatatsiya betta ikki yurak ishini kuchayishi betta bir va ikki koronar qon tomir adelatatsiyasi betta ikki buni tushundik bundan maqsad shu yurak uchun yetarlicha atev hosil qilib berish va keyingi holatga o'tadigan bo'lsak do'stlar uchinchisi jigar nima qilib beryapti do'stlar glyukoza hosil qilib beryapti jigar glyukoza hosil qilib beryapti bizni organizmimizda birinchi o'rinda glyukoza kerak bo'ladigan tuzilmalar bu qizil qon hujayralari va neyron hisoblanadi aynan o'sha neyronga kerak bo'lishi biz ekstremal holatga tushib qoldik misol uchun sheerdan qochyapmiz faraz qilaylik bizda uchta yo'l bor bittasi kalta ikkinchisi uzun uchinchisi undan ham uzun deylik tezroq manzilga yetib borish uchun qisqaroq yo'lni tanlashga to'g'ri keladi tə o'sha paytda miya juda yam tez qaror qabul qilish kerak bo'ladi aynan miya tez qaror qabul qilish uchun miya uchun ozuqa bo'ladigan glyukozadan ko'p miqdorda kerak bo'ladi e, yani miya uchun miya uchun nimaga qaror qabul qilish uchun tezroq o'sha qaror qabul qilayotgan paytda stress shokoviy holatda juda yam ko'p energiya ishla sarflab yuboradi bizn neyronlarimiz energiya uchun miyaga tez qaror qabul qilish uchun tez fikr chiqarish uchun energiya kerak bo'ladi endi to'rtinchi holatda ko'radigan bo'lsak tremor to'rtinchi holatda tremor yuzaga kelyapti do'stlar e'tibor bergan bo'lsalaring biz qanaqadir qo'rqqan holatda qaltiraymiz ayniqsa oyoqlar qaltiraydi to'g'rimi oyoqlar qaltirashi kuzatiladi oyoqlar qaltiraydi bu nimani hisobiga yuzaga chiqadi desak aynan o'sha simpatik nerv sistemasi adrenalin ishini ya'ni adrenalinni adrenal medulada ajralishni ko'paytirib olganligi uchun u sklet muskulidagi bett ikkini ortiqcha stimullash tufayli qaltirash yuzaga keladi do'stlar qaltirash paytida ham juda judayam ko'p energiya sarf bo'ladi va bundan tashqari u qaltirash paytidan faqat qaltirash yuzaga kelmasdan biz qochayotgan bo'lamiz to'g'rimi qochayotganda sklet muskuli ko'p qisqarish kerak bo'ladi to'g'rimi qochish uchun ko'p qisqarish kerak bo'ladi ko'p qisqarish uchun ko'p atef kerak bo'ladi ko'p atef hosil bo'lishi uchun ko'p kislorod kerak bo'ladi do'stlar ko'p kislorod kerak bo'lishi uchun ya'nik yetarlicha kislorod bo'lishi uchun sklet muskuli uchun keladigan qon tomir ham kengayishi kerak bo'ladi aynan bu o'sha sklet muskulidagi qon tomiridagi betta ikkini stimullanishi hisobiga yuzaga chiqadi va bunda sklet muskuli qon tomirida vazodilatatsiya kuzatilishi shu skelet muskuliga ko'proq kislorod kelishiga va bunda ko'proq atef hosil bo'lishiga va bunda biz atefni ko'proq ishlatib kuchliroq qisqarish yuzaga kelishiga kuchli qisqarish va bunda uzoqroqqa qocha olamiz tezroq charchamasdan charchamasdan qochamiz mana buni fihtor flaghtni nimaligini do'stlar o'sha bu mexanizm asosida tushuntirishga harakat qildim yetarlicha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman do'stlar figter flight ya'ni organizmni ekstremal holatga javobi ya'ni ekstremal holatga moslashtiradi xuddi shuni bu biz hozir asosan betta aseptorlar hisobiga yuzaga chiqishini ko'rdik ya'ni jigardagi glukoza ortishi ham byetda ikki hisobia yzaga chiqadi sklet muskuli qon tomirda vtatsiya bo'lishi ham beyerda ikki hisobiga yuzaga chiqardi tremor ham buetda ikki korona qon tomir tomiri betda kki yurak ishida ham b yetda bir ham b yeda ikki va dilatatsiyada bronbyetta ikki endi shu paytda biz faraz qilaylik oltinchi holatda yugurayotgan paytda qanaqadir joyimizni shilib shilib oldik ya'ni jarohat yetdi bizga va jarohat yetganda qon ketyapti biz organizmimizda faraz qilaylik qon ketyapti o'sha qon ketayotganda kam qon yo'qotish uchun organizm endi alfa adreno retseptorlar ham bilan ham ish ko'radi ya'ni o'zini effektini ya'ni simpatik nerv sistemasi alfa adreno retseptorlar orqali ham namoyon qilib beradi alfa bir alfa ikki orqali bular periferiyada vazo konstriksiyaga sabab bo'ladi vaza konstruksiyaga sabab bo'ladi periferiyada vaza konstruksiyaga sabab bo'lishi aynan qon ketayotgan joyga manfiy ta'sir ko'rsatishi qon ketayotgan joyga kamroq qon kelishiga olib keladi va biz kamroq qon yo'qotamiz bundan tashqari o'sha paytda ekstremal holatda simpatik nerv sistemasi adrenalinni ishga tushirib uni trombotsitlarga ta'sir ko'rsatish orqali trombotitlarni o'sha qon ketayotgan joyga agregatsiya bo'lishini ta'minlaydi trombositlar agregatsiya bo'lganda u yerda lahta hosil qilib qon ketishini yana to'xtatadi endi buni bu holatni yettinchi ahamiyati aynan simpatik nerv sistemasi shu vaza konstruktor effekti tufayli yani vaza konstruktor effekt qayerda yuzaga kelishini ham ko'rgandik biz sizlar bilan asosan qayerda adern ko' bo'lsa shu yerda ya'ni bu terida shilliq pardalarda shilliq pardalarda va ichki a'zolarda ichki a'zolarda ularga kam qon kelishi kam qon kelishi markaziy qismdan ya'ni bu teri shilliq qavat va ichki a'zolardan qonni наоборот sklet muskuli tomon harakatlanishini ta'minlaydi ya'ni ya'nivaza konstruktor effekt tufayli teri shilliq parda olarak, kelişi, uçun, uçun, kong, bolüşe, va ichki a'zolarga kam qon kelishi sklet muskuli uchun ko'p qon bo'lishini ta'minlaydi ko'p qon bo'lishini ta'minlaydi sklet muskuli uchun ko'p qon albatta sklet muskulida kislorodni yetarli bo'lishi yana o'sha atfni yetarli bo'lishi va atf yetarli bo'lgandan so'ng qisqarish me'yorda kechishi va biz agar qochayotgan bo'lsak shu protsesda yaxshiroq qochishimizni ta'minlab beradi do'stlar e'tiborlaring uchun rahmat beta ikki adreno retseptor haqidagi asosiy ma'lumotlar shulardan iborat edi keyingi darsda do'stlar beta uch adrena retseptor haqida gaplashamiz